Şu Halima bilasizlar Araplarda o'sha bola tug'ilganda sahroga 2 yoshgacha 4 yoshgacha borib bola emizishga enagiga berib yuborishardi. Sahrodagi ayollar baquvvat bo'lar ekan, suyagi mustahkam bo'lsin deb o'sha berib yuborishardi boqishga enagiga. Halima onamiz shu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hech kim olmadi, yetim bola buni endi kim berar, otasi yo'q bo'lsa berarmikin deb oxir oldi. Buni ko'p o'qigansizlar. Shunda bir voqea bo'lgan ekan. Halima onamiz kirganda onalari Omina shuni bolangizni olaman, bitta shartim bor degan ekan Halima onamiz. Shu bolangizga sepib qo'ygan atiringizni ham qo'shib bering, men sepib yuraman dedilar. Men hozir juda boshqa xushbo'y ketlayapti bu boladan deganda, unda atir yo'q dedilar. O'zi shunaqa tug'ilgan. Hozirgacha turibdi. Madina Munavvaraga borsanglar, Rasulullohning shu hidlari alayhissalomni ravzaga yaqinlashsangiz shunday keladi. Jannatning hidi.